ikki yuzlamachi insonni bir marta kechirsangiz lekin u yana pand bersa qanday muomala qilish kerak bu ajoyib narsa xudo <coughs> salomat qilsin shu savolni bergan odamni ko'p odam shu haqida o'ylanaveradi aldanib qolgan birov uni sotib qo'ygan xiyonat qilgan yana shu ishni qilaveradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ajoyib nasihatlari bor haqiqiy mo'min kishi bir teshikdan ikki marta chaqilmaydi bitta teshikdan buni ilon chaqiabdi mo'min kishi farosatli aqlli xushli bo'ladi u joyga endi bu ishni qildirmaydi hazrat navoiy rahmatullohi alayh shu hadisni ajoyib sharhlaganlar ey kibr nesh yetdi muzidin ko'nglinga garchi o'z esa yodla chunki mo'minne tishlamas hargiz bir teshikdan yilon ikki qatla ey sen birodarim senga birovdan bir bro ozor yetibdi agar bu odam senga yaqin bo'lsa ham buni endi sal o'rtada parda qo'ygin bir kishi seni aldabdi bir kishi senga xiyonat qilidi o'zingni yaqining bo'lsa ham endi unga bunaqa imkoniyat bermagin chunki mo'min kishi farosatli bo'lsin ha deb aldanavermasin o'zbeklar aytadiku ikki marta yo'qotmaydi hassasini gapni qarang chunki mo'min ne tishla mashargiz bir teshikdan yilon ikki qatla chunki haqiqiy mo'minni rasululloh aytganlar bir teshikdan ikki marta uni ilon chaqmaydi shuning uchun lafsizlik qilayotgan kishilarga muomala shunday bo'lsin u ikkinchi marta sizni alday olmasin ikkinchi marta sizga xiyonat olmasin unga siringizni aytmang u bilan aloqani to'xtating oson yo'li shu